Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz va ushbu otardan qo'y qo'zilar sotilishini ma'lum qilamiz va faqatgina kunduzi telefon qilishlaringizni iltimos qilib qolaman. Do'stlar, qaraysizlar, kanalimizda obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kanalimizda katta tanlov bor. Bozordan ham, uydan ham, dehqondan ham, yigit savdogar yigitlarimizdan ham hammasidan katta maydonda ochiq raqobat qilib biz kanalimizni yuritamiz. Hech qanaqa negativlarga e'tibor bermagan holda biz sizlarga o'z yo'nalishimizda faqatgina Surxondaryodagi eng yaxshilarni sizlarga ilinishda davom etyapmiz. Ko'zlarimiz qay tartibda sotiladi? Bir ko'zi ushlanadi, shablon asosida narxi kelishiladi va qolgan ko'zlar shu tarzda chiqarib beriladi. Mana bu yerdan qo'ylarimiz sotiladi. Bugun bu qo'ylarimizni ichidagi qo'zlarning ko'pi baraka bo'lib ketdi. Qo'ylar turibdi. Bu qo'ylarning ichida bitta elinish turgan qo'y bor, o'sha sotilmaydi. Qolgan hammasi sotiladi. Soni 20 bosh. Endi do'stlar, bu qo'ylar 4 tuqqan, 5 tuqqan qo'ylarimiz. Yosh, dusoq chori qo'y emas, lekin tishlari hammasini tishlari butun. Nima uchun bu qo'ylar otardan ajralib sotilyapti? U 2000 qo'yni ichida haqqini ajratib olishga qiynalib qoladi qo'ylarimiz. Ana shu sababdan ajratib sotiladi va uzoq tog' yo'llarida mashaqqat chekmasliklar uchun mashina tushunadigan obunachilarimiz olib, yana uy sharoitida 4ta bo'lmasa ham 3ta yaxshi bolasini olib boqa olasiz. Otarda ham yana 3-4ta bolasini olsa bo'ladi, lekin qo'y qiynalib qoladi. O'sha sababdan qo'y qilaman deydigan obunachilarimiz uchun yaxshi qo'ylarimiz xohlang olib yemlab oling. Narxlari unaqa qimmat emas. 2.5 milliondan baho qo'yilgan xayriga o'tib beradigan joylari bor. Qo'ylarimiz mayda qo'ylar emas, ko'rib turibsizlar, hammasi suyagi katta-katta qo'ylarimiz. Ozg'in holatda boladan ajratildi mana. Endi yemlayman desangiz ham, qo'y qilaman desangiz ham, suyak katta qo'y, katta-katta qo'ylar bo'lib ketadi. Do'stlar, kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ushbu mana bu o'zimni nomerim bemalol kunduzi telefon qilib, gaplashib kelishib, kelib qo'ylarni ko'rib, ma'qul bo'lsa baraka qilishingiz mumkin do'stlar. Qo'ylarimiz 1 hafta 10 kundan keyin katta toqqa, xisor toqqa chiqib ketishadi. O'shangacha sizlar kelib olish imkoniyatlaringiz bor. Bu yerga ketgandan keyin faqatgina o'sha avgust oylarida qaytadi. O'sha paytda katta yirik semiz holatda qaytishadi. Mana unda ham sotiladi. Lekin bungacha olib o'zim shunaqa katta yirik semiz qilaman deysangiz, bemalol kelib ulgurib olib qolishlaringiz mumkin.